Xudo xolisa yaqinda Dubayga xush kelibsizlar. Beparasat. Kitoblarim hammasi sotilib ketdi va hozirda oxirgi 7 ta egzemplarimiz qolgan. Sen ham beparasatsan. O'sha paytda biz kitoblarni 50 tadan olib borardik va o'sha paytda ham yetmasdi. Belgilangan uchrashuvga vaqtida kelish bu uyat. ...1931 yılda qurilgan New York'dagi Empire State Building binosi o'sha paytda dünyanın en baland binosi edi. Axir uni balandligi 444 metr bo'lgan ve uni tarkibida 102 qavat bo'lgan. Lekin hozirda bu rekord o'zgargan çünkü dünyadagi en baland bino Dubaydagi Burj Khalifa uning balandligi deyarli 1 kilometrdan iborat. Bu degani biz Dubayga borib kitobimning taqdimotini o'tkazishimiz kerak. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga va xudo xolisa yaqinda Dubayga xush kelibsizlar. Xabarlar bor, kitoblarim hammasi sotilib ketdi va hozirda oxirgi 7 ta egzemplarimiz qolgan va mana shu oxirgi 7 ta egzemplar Dubayda taqdimot jarayonida sotiladi. Demak, hurmatli Dubayda istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimiz, sizlarni xudo xolisa 26 aprel kuni juma kuni Juma namazdan keyin soat 3'te Dubai'de bo'lib o'tadigan taqdimotimda kutib qolaman. Hamma manzil ve telefon raqamlarini ushbu videoning tagida men yozib qoldiraman. Lekin bilasizlar, bundan oldin taqdimotimiz, demek O'zbekistonning agar hamma viloyatlarida bo'lib o'tgan bo'lsa, Andijondan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasigacha. Chet elda ham bu prezentatsiyalarni o'tkazganmiz. Yaponiyada, qolaversa Turkiyada, Koreyada, Qozog'istonda, Xitoyda ve Amerika Qo'shma Shtatlarining ko'plab shtatlarida, New York'tan boshlab to Floridada, qolaversa Kaliforniyaning ham Los Angelesida, ham San Francisco shaharlarida va Ohio shtatining Cincinnati shaharlarida ham mana shu kitobning taqdimotini o'tkazganmiz. Lekin o'sha paytda biz kitoblarni 50 tadan olib borardik va o'sha paytda ham yetmasdi sotishga. Lekin bu safar hamma kitoblar sotilib ketganligi uchun oxirgi 7 ta egzemplar bilan men Dubayga boraman. Bu kitobni kim sotib olishi mumkin? Vaqtida prezentatsiyaga kelgan odam sotib olishi mumkin. Ya'ni prezentatsiyaning vaqti soat 3'te. Eslatib o'taman. Shunaqa bir qoida bor, men mana shu qoidaga hamisha amal qilishga harakat qilaman. Belgilangan uchrashuvga vaqtida kelish bu uyat. Belgilangan vaqtdan ertaroq kelish, mana bu madaniyat. Lekin agar belgilangan vaqtdan kechroq kelgan bo'lsangiz, bu degani siz o'zingizni hurmat qilmaysiz. Bu mana shaxsiy hayotdagi prinsipim. Sizga bu prinsip to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Demak, hurmatli Dubaydagi barcha vatandoshlarimiz, soat 3'te, 26 aprelda bo'lib o'tadigan prezentatsiya beparasat. Biz nafaqatgina, demak, mana shu kitobning taqdimotini o'tkazamiz, balkim savol-javoblarni o'tkazamiz. Eng qiziqarli savol muallifini Amerika Qo'shma Shtatlaridan maxsus eksklyuziv suvenir sovg'a kutmoqda. Shuning uchun savollarga yaxshilab tayyorgarlik qilinglar va eng qiziqarli savol muallifini ushbu sovg'a kutmoqda. Qolaversa biz sen ham beparasatsan. Va qolaversa biz albatta mana shu taqdimotda xayriya auksionini o'tkazamiz. Bittagina kitob bilan, chunki O'zbekistonda onkologiya kasalligiga duchor bo'lgan bolajonlarga biz birgalikda o'sha prezentatsiya orqali yordam beramiz. Va albatta sizlar bilan dildan suhbatni ham quramiz. Kelishdingmi? Bu degani hurmatli Dubayda istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimiz, yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobimni taqdimotida 26 aprel soat 3'te, juma kuni albatta ko'rishamiz. Eslatib o'taman, bu kitob 3 tilda yozilgan. Ona tilimiz o'zbek tilida, qolaversa ingliz tilida va rus tilida. Bu kitobda 18 yil davomida yer sayyorasining 52 ta davlatlariga borib, dunyoning eng qiziqarli 100 ta insonlari bilan gaplashib, ulardan hayotiy saboqlar olgandim. Va mana shu hayotiy saboqlarni ushbu 3 tilda men yozganman. Qolaversa, qiziqarli insonlar bilan bo'lgan uchrashuvda juda ham yaxshi bo'lgan hayotiy saboqlar olganman va o'zim uchun to'g'ri deb bilmagan hayotiy saboqlar ham olganman. Chunki
Ushbu kitobning eng asosiy tamoyili bu qadimgi Yunonistondagi Suqrotning gaplari. Ya'ni bu dunyoda bizga hech kim do'st emas, dushman emas, lekin har bir inson biz uchun ulug' ustoz. Ya'ni o'zbek xalq maqoli bor va mana shu maqol meni kitobimning eng asosiy tamoyili. Ya'ni odobni odobsizdan o'rgan. Chunki ba'zi bir juda ham mashhur bo'lgan insonlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini ushbu kitobda men yozganman. Aytgancha, aynan qaysi insonlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rganganimni bilmoqchimisizlar? Unda men sizlarni 26-chi, demak, aprelda soat 3da Dubayda bo'lib o'tadigan prezentatsiyamga taklif qilaman va o'sha yerda sizlar bilan dildan gaplashib, hamma savollarga javob beraman. Kelishdingmi? Bek, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida va Dubaydagi Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100ta uchrashuv deb nomlangan kitobning taqdimotida juma kuni soat 3da ko'rishganda, ko'rishguncha.